Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Mazkur sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga yer sayyorasidagi eng issiq, eng zaharli va eng sovuq hududlar bilan bog'liq bo'lgan bir-birini takrorlamaydigan kerakli ma'lumotlarni taqdim qilamiz. Marhamat, tomosha qiling. Sayyoramizdagi eng zaharli hududlar deganda avvalambor tirik organizm uchun yashash xavfli deb topilgan hududlar tushuniladi. Bunday hududlar qatoriga so'zsiz Chernobil va shunga o'xshagan shaharlarni kiritishimiz mumkin. Biroq, yerda shuni unutmangki, Chernobildan ham zaharli kimyoviy moddalarga to'la shahar mavjud va u yer sayyorasidagi eng zaharli shahar nomini 1960-yildan buyon dunyodagi hech bir shaharga bermay kelmoqda. Gana Respublikasi hududida joylashgan va xaroba uylardan tashkil topgan Agbagbloshi shahrida 2012-yilgi statistikaga ko'ra 40 ming nafardan ortiq kishi istiqomat qilishi ro'yxatga olingan va o'sha 40 ming nafardan ortiq kishining asosiy tirikchiligi bu Agbagbloshiga jahonning turli nuqtalaridan olib kelib tashlanadigan elektron chiqindilar sanaladi. Ya'ni Agbagbloshi aholisi ishdan chiqqan elektron asbob-uskunalarning ichidan qimmatbaho metallarni ajratib olib, o'sha metallarni sotish hisobiga kun ko'radi. Xo'sh, simlar, telefonlar, kompyuterlar, televizorlar va shunga o'xshagan elektr asbob-uskunalardan insonga qanday zahar o'tishi mumkin deb o'ylarsiz. Agbagbloshiliklar aynan mazkur texnik uskunalarni qismga ajratish jarayonida nafaqat inson uchun balki tirik organizm uchun o'ta xavfli hisoblangan va zamonaviy elektronik mahsulotlar ishlab chiqarilishida keng foydalaniladigan bron dioksini shuningdek fraunni o'z organizmiga qabul qilib oladi. Shu sababdan ham Agbagbloshida vafot etgan kishini yerga dafn qilish qat'iy taqiqlanadi va murdalar bu yerda faqat yoqib yuboriladi. 2012-yilda Birlashgan Millatlar Tashkilotining zaharli chiqindilar bo'yicha mutaxassislari shu joyga diqqat qiling. Agbagbloshidagi tovuqlarning tuxumlarini kimyoviy laboratoriyada o'rganib ko'radi. Natija shuni ko'rsatadiki, bu yerdagi tovuqlar qo'ygan tuxumlarda xlorlangan dioksin kimyoviy moddasi boshqa zaharli o'lkalardagi tovuqlar tuxumidan tasavvur qiling, 220 marta ko'pni tashkil qiladi. Bundan shunday xulosaga kelish mumkinki, Agbagbloshidagi tirik organizmning barchasi zaharga to'la. Sayyoramizda sovuq, aniqrog'i o'ta sovuq harorat har 10 yildan aytarli darajada turli hududlarda qayd qilinib turadi, bu sir emas. Masalan, rekordlarga nazar soladigan bo'lsak, o'tgan asrning 80-yillarida Kanadada -62.8 gradus, Rossiyada esa -67.7 gradus sovuq qayd qilinganiga guvoh bo'lamiz. Shuningdek, bu ro'yxatni 2010-yilga qadar Antarktidadagi Sovet Ittifoqining Sharq nomli stansiyasi joylashgan hudud boshqarib kelardi. Tushunadigan qilib aytganda, 1983-yilda o'sha Sharq stansiyasida harorat -89.2 gradusni tashkil qilgan va bu harorat sayyoramizda rekord natija deb belgilangan. Biroq 2010-yilda Antarktidadagi yaponlarning dengiz sathidan 3810 metr balandlikda barpo qilingan Fuji gumbazi nomli stansiyasi joylashgan hududda qayd qilingan harorat yuqoridagi natijalarni butunlay ortda qoldirgan. Sababi shu kuni hozir biz eslatgan hududda harorat tasavvur qiling -93.122 gradusni tashkil qilgan. Bunday haroratda esa inson soha mutaxassislarining ta'kidlashiga ko'ra uzog'i bilan 3 daqiqa tirik bo'lishi mumkin ekan. Endi eng issiq hudud to'g'risida ham ma'lumot berib o'tamiz. Amerika Qo'shma Shtatlarining Kaliforniya shtati hududida 7600 km kvadrat maydonni o'z ichiga olgan O'lim vodiysi haqida eshitgansiz, buni bilamiz. Mazkur hudud hatto hozirgi kunda ham o'zining anomal qolaversa, noodatiy o'zgarishlari bilan butun jahon olimlari diqqatini o'ziga tortib keladi. Shu kunga qadar yer sayyorasida qayd qilingan eng issiq haroratli rekord ham aynan shu O'lim vodiysiga tegishli bo'lgan. Bu sir emas. Agar eslamagan bo'lsangiz, eslatib o'tamiz, 1913 yilning 10 iyul kuni O'lim vodiysida +56.7 gradus issiq harorat kuzatilgani qayd qilingan va bu haqiqatdan ham sayyoramiz uchun rekord natija hisoblangan.
Biroq 21-asrga kelib, shunga yaqin harorat, yana shu o'lim vodiysida kuzatilgani bu asrimizning rekordi desak mubolag'a bo'lmaydi. Sababi 2020-yilning avgust oyida bu yerda harorat Fahrenheit bo'yicha 130 gradusni tashkil qilgan. Buni siz u biz o'rganib qolgan Celsiy bo'yicha aytadigan bo'lsak, +54.4 gradus issiq degan gapdir. Hindistonning sharqidagi Meghalaya shtati tarkibida Mavsinram deb nomlangan shahar mavjud bo'lib, u 1985-yilda yer sayyorasida eng ko'p yomg'ir yog'adigan hudud nomi bilan Ginnesning rekordlar kitobiga kirgan. Mavsinram bu yo'nalish bo'yicha, aniqrog'i yog'ingarchilik ko'p qayd qilinishi bo'yicha, tumanlar shahri Londonni ham va hatto Amazonka junglilarini ham ortda qoldirgan. Jahon meteorologiya tashkilotining aniq statistikasiga ishonadigan bo'lsak, Londonga bir yil davomida 58.4 santimetr, Amazonka junglilariga esa 203.2 santimetr yomg'ir yog'adi. Mavsinramga bir yilda yog'adigan yomg'ir esa buni tasavvur qilishning o'zi bir dahshat. 1187 santimetrni tashkil qilarkan. Aynan shuning uchun bo'lsa kerak, Mavsinramga yana bir nom, u ham bo'lsa yerning eng nam hududi nomi berilgan. Roligimizni esa Sherlock Holmesni o'zining romani orqali dunyoga tanitgan Tumanlar mamlakati angliyalik yozuvchi Arthur Conan Doyle'ning hazilga boy, biroq haqiqatga to'la gaplari bilan yakunlaymiz. Odamlarga chetdan nazar solsang, ularning hech birini hayotdan xursand holda ko'rmaysan. Kimdir yashayotgan shahridan, qishlog'idan nolisa, yana kimdir hukumatdan va uning chiqargan chala qonunlaridan noliydi. Yana birovlar bo'lsa, oilasidan, yon atrofdagilardan, xullas, butun borliqdan noliydi. Xuddi hayotga u o'zini baxtiyor qilish majburiyatini yuklab qo'yganday. Hech kim o'rta asrlardagi kabi ertaga ertalab xalq oldida gulxanda tiriklayin yoqilishini bilib, yaratgandan uni jonini qiynamasdan olish uchun iltijo qiladigan davrda tug'ilmaganiga, tirikligiga va haliyam shu havodan nafas olayotganiga bir marta bo'lsa ham shukrona keltirmaydi. Inson qachonki eng og'ir holatda qoladi, shunda uning yodiga Xudo borligi tushadi. Eh, bu qanchalar achchiq haqiqat. Ishonamizki, mavzuni aniq va tushunarli tarzda bayon qila oldik. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Siz umuman kutmagan turfa ma'lumotlar hali oldinda.